Assalomu alaykum qadrli obunachilar, YouTube kuzatuvchilari, kanalimiz a'zolari. Mana to'rttalik kreslo fason stol stulimizdan tayyor bo'ldi. Marujna xonaga. Stolini doskasi 90 ga 90, yonlari PVH kromka. Sifatiga gap yo'q, xudo xolasa. Stolimiz telari bo'ltkikka. Machalkalari 1.7 2 santi chiqadi. 1.5 1.4 machalka bas. Stenasi ham 0.9 stena trubaniki. Mana shu ko'rinish. Displari ham yangidan qilib berdik. Bundan boshqa fasonlar ham bor. Lola fason, simli fason, rosa fasonlari ko'p. Ulardan ham chiqyapti. Xudo xolasa cheklanmagan miqdorda zakazlar qabul qilib, tez va sifatli qilib yetkazib beraveramiz. Manzilimiz Namangan viloyati Pop tumani. Bizni kuzatishda davom etinglar. Kanalimizda yangilar podpiska tashlab, like bosib, qo'llab-quvvatlab turinglar. Hammaga rahmat.